Tushuninglar, jon ukalar, mashina minib tirikchilik qilayotgan, mashina minib yurgan birodarlar, tushuninglar. Qilgan har bitta nojo'ya ishinglar rizqinglarga, sog'liginglarga прямой aloqasi bor. Qoidaga rioya qilish, o'zingizni полоса sida ketishlik bu harbiylik чмо lik belgisi emas. Встречный полоса ga chiqib ketishlik крутой lik belgisi emas, la'natlikning belgisi. Shuni qachon tushunasizlar? Bola piyola. O'sha bitta nojo'ya ish qildingiz, birovni qo'rqitdingiz, bir tomchi tushdi. Yana bittasini bir chiylatib cho'chitdingiz, ikki tomchi tushdi. Birovni ustiga yurdingiz, qo'rqib ketdi, besh tomchi tushdi. Endi bitta odam Allohga yetib qolgan vali odam, o'zi ham bilmaydi. Alloh yaxshi ko'ring, Allohning valiylaridan. Haliginga popasa qildingiz, qo'rqitdingiz, endi bir qoshiq tushdi. Mana piyola to'lgandachi bitta слив bo'ladi. Bitta to'kiladi. Ko'payib ketganda bitta chuqurga tushib ketasiz. Birovni borib mashinasini urasiz. Borib stolbani urasiz. Qayoqdan keldi bu musibat? Sen o'zing so'rab olding bu musibatni. Tushuninglar, jon ukalar, mashina minayotganda Allohdan qo'rqinglar.